Mana planga. Ana ketdi mana. Hop. O. Voy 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 ketdi. O. Voy. Orqaga bitta. Ana u uchinchi martami, to'rtinchi marta kelishi. Qani qani qani. Qani? O qoyil. O ozgina oldi. Ko'zi tegdi. Bitta yana ozgina ozgina tushyapti. Ha. Ozgina ozgina. Yana orqaroq yurishlari kerak edi. Sizlardanmi? Ha. Yo'q, gap yo'q lekin. Zo'r chiqdi lekin. Serzi qilmadi. Ha. Badani orqadagi 2 osilib qoldi. Ha. Ana Prado yomon ketdi. Nima uxladi bor. Sindirib tashlabdi bamperini. Boya aning urildi-yu. Nimaga urildi? Onasini. Ketdi, nimadir. Voy, voy, nima Korobkasi aylanib ketyapti, ha? Balon tegayotgan ekan bamperga. Qaysiniki, mana bunikimi? Ana, mana kichkina bor, оранжевый. Hmm. Tegib qopti bamper. Motor Baloniga. emas ekanmi? Yo'q, yo'q. O, бля, o'sha kichkina ham shu sifir ekan bor. Prado 120 ketdi. Voy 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 voy, nimaga qarab, nimaga qarab kelyapti? Voy, nima ham qoldi. Ana Trailblazer qaytib kelyapti-yu. Trailblazer вообще toza chiqibdi-yu. Changi, hali loy ham bo'lgan. yo'q. Voy, voy, voy. Voy, Prado ham urdi. Nivani kim bo'lsa uryapti. Prado ham urdi. Nima noto'g'ri turib qolganda uni